Playberg Entertainment, Compound B va XL Rater Media namoyish etadi. Jesse Johnson filmi. Scott Atkins Yovvoyi jangchi filmida. Hindixitoy 1959-yil. Fransuzlar ayanchli mag'lubiyatdan so'ng mamlakatni tark etishdi. Hudud esa urushdan keyingi jabr zulm o'chog'iga aylandi. Bermadan janubdagi o'lkalarda bir afsona mavjud. Anjaliga ro'baro kelgan inson to'g'risida. Intiqom uchun oxirigacha kurashgan qahramon haqida. U bir kun o'zi butun boshli qo'shinga qarshi turdi va qanday mahorat bilan boshlanib ketdi. Ko'pchilik buni uydirma deb ataydi. Ammo bularning barchasi haqiqat. Bu insonni tanirdim. Hatto uni o'g'limdek yaxshi ko'rganman. O'g'limdek. Olti oy avval. Estalik 1916. Fransuzlar bu yerga 54-yili kelishganda, AQSh esa bunga hali ulgurmadi. Shu bois, Hindi Xitoy ma'lum vaqtga zolimlar uchun boshpanaga aylandi. Yevropalik harbiy jinoyatchilar, sobiq natsistlar shular jumlasidan. Ko'kni qit'ada boshi uchun katta mukofot e'lon qilinganlar ham shu yerda edi. Martin Tillmanni ular sirasiga kiritish mumkin. Maito Bey! Lambert! Maulen!
Janoblar yo'lbars filga qarshi. Janob Rossenyak, marhamat. Ismim Jean-Pierre Rossenyak. Turli nomlarga egaman. Ular orasida eng mashhuri Mojallad. Bu xanjar aynan shu ismimga mos keladi. Jangga chiqsam, qo'yib yuborishlarini aytishgan edi. Jang seni ozodlikka chiqarardi, ammo mag'lub bo'ldi. Ay sen, gözümden yokal. Tez çok ablak. Öldürsen, ornum ne gelleksen. O'sha politsiyachini kaltaklash shart emasdi. Ulardan so'radim. Kichik qamoqxona bo'lgan politsiya mahkamasida nega bir odamni 3 yildan buyon saqlab kelishayotganini so'radim. Ular javoblarni faqat sen bilishingni aytishdi. Bu yerga kelib qolganlarning aksariyati umidsizlikka tushadi. Bir narsani o'ylab qo'y. Haftada 2 marta unga guldasta olib kelasan. Har safar u seni rad qiladi. Senga meva olib kelishim mumkin. Bu yerda yaxshi boqishmaydi. Menga yordaming kerak. Vaqtni behuda sarflama. Vaqtni sarflamayapman. Chorasiz qolgansa xolos. Yana qaytib kelaman. Agar fikringni o'zgartirsang. O'sha odam yana keldi. Nijada qaysar ekan. Buyruq bersangiz uni yo'q qilaman. Axir bu hech narsani o'zgartirmaydi. Bunga ko'ningishga to'g'ri keladi. Politsiyachilarning hukmronligini o'rnatish sizni vazifangiz emasmi? Oxirgi bir necha yil mobaynida Fransiya hukumatı yoki vietnamliklar bilan hisoblashishingizga to'g'ri kelyapti. Janob Harrison, sizga qanday yordam bera olaman?
Qirollik shimolidagi ta'sirini kengaytirib, tez orada janub tomon siljishni boshlaydi. Amerikaliklar ham harakatga tushgan. Bir yil davomida ular ham maslahatchilarini jo'natishadi. Siz va sizga o'xshaganlar esa boshqa bexotir joyni topishingiz kerak bo'ladi. Rad qilmayman. Ular yetib kelishganda sizga foydam tegadi. Narxini ayting. Men 6 mahbuslardan birini Buyuk Britaniyaga qaytarishni xohlaydi. Bu masalada sizga yordam bera olmayman. Polkovnik, ajoyib imkoniyatni qo'ldan chiqaryapsiz. Urushda sodir etgan jinoyatlaringizdan xabardorman. Amerikaliklarga ham qiziqish uyg'otasiz. Kapral, iltimos. Janob Harrisonni kuzatib qo'ying. Avvallari bizda ko'paklarni urushtirishardi. Jarohatlangan ko'paklarni esa tashlab ketishardi. Bu qora ko'zlarga boqib, ular xiyonatdan qiynalayotganini sezardim. Ayrim jonivorlarni qafasda saqlab bo'lmaydi, Martin. Nega buni menga aytyapsan? Vaziyat qurbonisan, shu xolos. Vaqt tugadi. Keyingi haftada kelaman. Xayr. Nega doim uni oldiga borasan? Martin, hamma o'zi uchun qafas quradi. Tomog'ingni ho'llab ol, chanqigandirsan. Shu tariqa biroz ko'ngilga taskin berasan. O'z miqdordagi siz zarar qilmaydi. Bugun soqchiga tashlanibsan. Katta zobitga. 3 yildan buyon shu yerdasan, biroq atiga 6 oyga hukm qilinganding. Qanday adolatsizlik. Bu xonadagi yagona jinoyatchi bo'lmasam kerak. Shimolda boshing uchun mukofot belgilangan. Janubda esa navbatdagi sobiq mahbus bo'lasan, ammo gap bunda emas. Tanangdagi surat senga foyda keltirmaydi. Buyuk Britaniyada uning uchun qatl etilishing mumkin. Bizdan katta farq qilmaysan. Senyora Sinyakni olaylik. Ispaniyaning moviy diviziyasi 3-chi rayx sharafini munosib himoya qilgan. Kapral Shef Bun Vietnamning 5-chi batalyoni a'zosi. Ayni paytda mamlakat hukumati tomonidan xoinlikda ayblanib qidiruvda. Senyora Amarillo ham urush oxiriga qadar mardlarcha kurashdi. Bu xonada farishtalar to'planmagani aniq. O'zimni safdoshlarim orasidagidek his qilyapman. Demak, va'damni bajarishim kerak. Seni qo'yib yuboraman. Marhamat. Ol buni. Endi ozodmanmi? Hamkorligimiz poyoniga yetdi. Aksariyatimiz Hind-Xitoyni tark etamiz. Ammo boshqa joyda ham uchrashish nasib etsin deymiz. Mabodo sportga qaytishni xohlasang, senga yordam berishim mumkin. Yaxshisi men bora qolay. Martin, o'ylab ko'r. Qayoqqa ham borasan? Aldimda qarzdorsan. Uchrashish taqdirimizda bo'lsa, buni aslo unutma. Ishonchingiz komilmi? O rejalarimning bir qismi bo'lishini xohlayman. Polkovnik haq bo'lib chiqdi. Martinning boradigan joyi yo'q edi. U yana bir qamoqxona tomon yo'l oldi. Aynan, o'sha yerda u bilan tanishdik. Bu Martin,
U haqda gapirib bergandim. Do'stlashib olishingizni istardim. Kelganingizga xursandman, Martin Tilman. Tilman degan irlandiyalik bokschini tanirdim. Yosh umidli sportchi edi. Ammo keyinchalik g'oyib bo'ldi. Ertakdagi yosh qizaloq doimo barcha odamlar qalbiga ezgulik urug'i sochilganiga ishonadi. Shunday emasmi? Tamaddi qilib olishim kerak, haqini to'lab keyin ketaman. Bilasanmi, o'g'lim? Menga qo'riqchi kerak. Bu vazifani undalaysan deb o'ylayman. O seni to'g'ri so'z deb aytdi. Ha, shunday. U har haftada Shtaniyer uchun guldasta olib boradi. Bo'lishi mumkin. Bu juda soddadi. Menga rasmni ber. La'nati Shtaniyerni jinursan. Qassob. U uni otasi. Qizi uni tan olishiga umid bog'lab, har hafta gul olib boradi. Lekin unga rad javobini berib kelishdi. Shtaniyer shu yerlik ayolga uylangandi. Keyin uni xiyonat qilganlikda aybladi. Izabella tug'ilgandan so'ng undan voz kechish uchun Shtaniyerda yetarli sabab paydo bo'ldi. Bunga o'z ko'zlarim bilan guvoh bo'lganman. Izabellani asrab oldim. Bu yaxshisiga munosib. Uni boshidan bir tola sochishsa, shu onda ta'zirini berib qo'yaman. Bilib qo'y, xo'pmi? Ishonaver, javob qaytarishga ulgurmaysan. Bino ortidagi eski kulbada yashashing mumkin. Asosan, kayf oshib qolganlar yoki ofitsiantga xiralik qilayotganlar bilan ishlaysan. Birinchi martasida muloyimlik bilan ogohlantirasan. Keyin vaziyatga qarab ish tutasan. Shartim shu. Ishladi. Martin, bilasanmi, xuddi menga o'xshaysan. Albatta yoshsan. Shu bois taqdiringni o'zgartirishing mumkin. Senga o'xshamayman. Yosh kelishgan va yuzim ham quyoshda qoraymagan. Jinursan seni. Bir gap. Menga yordamini taklif qilgan hayotimdagi birinchi insonsan. Rahmat senga. Katta rahmat. Hatto eng yovuz insonlarga ham muhabbat kerak. Vaqt o'tishi bilan Martin hech qachon bilmagan xotirjamlikni qadriga yeta boshladi. Ha, Valentin, juda zo'r odamsan-da. Qoyil. O ozodlikka chiqqan mahbus. Izabella esa sofdi va Martinning jarohatlangan yuragiga malham bo'lgan qiz. O'rtada rishtalar paydo bo'lishi tabiiy edi. Bir safar u mahz bo'lib soyga tushib ketgandi. O'zini baliq deb o'yladi. Ba'zida bu hayotda hammasi chalkashib ketadi. Shunda shirin tashvishlardan xursand bo'lmay qo'yasan. Kelajagimiz uchun ichaylik. Kelajagimiz uchun. Albatta, o'tmishni unutaylik. Kelgan joyimga qayta borishni istamayman. Sog' bo'laylik. Bilasanmi, TJ, yaqinda Nyu-Yorkda bo'lgan edi. Nyu-Yorkdami? Ha, 2 hafta. Quloq sol. Hech o'ylaganmisan? Do'stim, agar o'ylash qo'limdan kelganda qarshingda o'tirmasdim. Jinursan. Ishimga aralashma. Tushundingmi? Bo'lmasa ko'zimdan yo'qol. Yigitchi o'zini kim deb o'ylayapti? Odamlarimni kaltaklading.
ular haqini to'lashyapti. Buni unutma. Yoki qo'ling qichiyaptimi? Juda sog'. Omading bor ekan. Chunki mushtumzorlarning ta'zirini berib kelganman. Jim, eshitdingmi? Menimcha tizzang qaltirayapti. Menimcha tizzang qaltirayapti. Buni qarang. Barchasi yanada qiziq ko'rinishga keldi. Yigitlar uni aqlni kiritib qo'ying. Yetar, bas. İşinga qayt. Aytdim-ku, hammasi joyida. Jarohatlanding. Xavotirlanma. Boshingni ko'rsat. Soppa sog'man. Tegma. Yosh balaga o'xshama. Nega ajablanmadim? Yopildik, ertaga keling. Meni mamlakatim. Meni qonunlarim. Meni to'pponcham. Martin bilan do'stmiz. O'tirsam maylimi? Buni men hal qilmayman. Rahmat. Ezabel, ketganing ma'qul, yura qol. O'zingni Shtaynerning qizi deb o'ylayapsanmi? O Shtaynerning qizi. Do'stimiz polkovnik Shtayner ringga chiqdi. O'tgan tunda muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Jangchi o'rnini bosadigan odamni topishim kerak deb shu yerga kelaverdim. Janob Valentine aytganidek, muassasamiz yopildi. Ertaga keling. Butun Hindistondagi eng xavfli odamni kaltaylading. Hozir senga juda kerakman. Do tanishlari bor. Shuning uchun ringga chiqarsan. Shtaynerni tanishlari bor. Shuning uchun mo'may pul topishing mumkin. Hayoting o'nglanadi. Shu yerda qolsam ham natija o'zgarmaydi. Fikringdan qaytsang, Shtaynerga yangi qarorgoh kerak. Bu qahvaxona juda mos tushadi. Shunday mijozlar ham kelib turadi. Bugun ishni erta tugatdik. Faqat kulfatlarni keltiraman. O'zimiz sabab boshimizga musibat tushadi. Bu yo'lni o'zimiz tanladik. Ular meni topishganga o'xshaydi. Quloq sol, o'g'lim. Yomg'ir ostida bir narsani payqab qoldim. Balkim bundan qochishga urinmasliging kerakdir. Buni qabul qil.
Martin. Bu kadar erta turasan deb o'ylamagandim. Sen uchun duo qilaman. Menga va'da ber. Urushayotganimni hech qachon tomosha qilma. Pul ham tikma. Ringdagi shafqatsizliklarni ko'rishingni istamayman. Tushunmayapman. Jang qilayotganimda o'zgarib qolyapman. Buni ko'rishingni xohlamayman. Atrofdagilarga kulfat keltiryapman. Martin Tillman. Taklifingizni o'ylab ko'rdim. Uni qabul qilaman. Xo'sh, uzoq o'ylamabsan, shundaymi? Chempion ham keldi. Kim shu yerda? U g'alaba qozonadi. Kim? Kim? Ha, kim? Senchi, qo'qqan qozoqda turma. Qarab bo'l. Nima buyurasiz? Xeybl, kokteyl ham. Imkoni bo'lsa, o'rtacha gazlangan suv bilan. Sizga limon sharbatini taklif qilaman. Shimolga borgan edim. Inglizlar uni tayyorlashni bilishadi. Elchixonada ishlaysizmi? Shunday desa ham bo'ladi. Bir irlandiyalikni qidiryapman. Bu shu yerda ishlarida. Lekin hozir yo'q. Mahalliy jinoyatchilar sizga kamlik qilyapti. Natsistlar, salqinlar, harbiy jinoyatchilar. Uni aybi nima? Martin Tillman 1946-yil Britaniya qo'shinining qarorgohiga bir nechta portlovchi moddani o'rnatdi. U otasi va akasi bilan til biriktirganini bilamas. Ular Irlandiya Respublikasi armiyasida xizmat qilgan, ammo ular hech kimni o'ldira olishmadi. Burchimiz shunga chorlayapti deb ayta qolaylik. Sizga yordam bera olmayman. Xo'sh, fikringizdan qaytsangiz, meni Britaniya elchixonasidan topasiz. Keyin 10,000 funt ham sizga ortiqchalik qilmasa kerak. Bu uni topishga yordam beradigan ma'lumot uchun mukofot. Istasangiz, Piastrida ham to'lashimiz mumkin, janob Valentine.
boshla. Pullaringni Valentine'ga berayotganingni eshitdim. Boks bo'yicha Amerikada o'tadigan musobaqalar haqida hech o'ylaganmisan? Katta pullar aylanadi. Madison Square. Tasavvur qil. Avvallari tanishlarim davlat arboblari, sarmoyadorlar edi. Ammo hozir Steinerman. Sen bo'lsa Martin Tillman. Harbiy tribunal tomonidan o'limga hukm qilinganman. Sen esa Britaniya maxsus xizmatlaridan. Shu bois hozirgi vaziyatdan zavq olishga sen bilan ikkimiz majburmiz. Hozircha albatta. Azizam Isabel, uzoq vaqt nomi yozmaganim uchun kechir. Haqiqatda onangni juda sevganman. Albatta senga aytishimni xohlayotganingni tushunaman. Seni ham yaxshi ko'rishimni. Biroq afsuski bunday emas. Nari borsa suyoyog'ning qizisan xolos. Bunday o'ylashga haqqing ham yo'q. Yosh edim, hissiyotlarga berildim. Menga xiyonat qilgan ayolning qiziga mehribonlik qila olmayman. Sen bo'lsa sayyoramizning bir chetidagi nochor odamlardan birsan xolos. Imzo Ganz Steiner. Ishlaring yaxshimi? Hozircha yutyapman. Bir ingliz kelib seni surishtirdi. Ular meni topishlari aniq. Katta pul taklif qildi, lekin menga kerak emas. Steinerga ham.
istagan paytin ketishi mumkin. Harbiy guvohnomam bor. Seni suratingni yopishtiramiz. Ammo Shtaynner, uni yodingdan chiqar. Ertangi yutuqni olib Amerikaga uchib ket. Izabelni olib ket. AQSh qamoqxonadan yaxshiroq. Istagan paytingda ortingdan kelishlari mumkin. Amerikaga yo'l ol. Haqiqiy ozodlik nimaligini tushunib yetasan. Senga nima bo'ladi? Janubga ketaman. Rafiqamning oilasi o'sha yerda. Oxirgi jangimdan keyin 2 hafta vaqtim bor. Yetsa kerak. Qalbingga quloq sol. Qolgan esa muhim emas, do'stim. Olg'a yurish kerak. Shunday qil. Yuz ming fransuz piastri. Bu avvalgi jangdagi yutganlaring, ammo hech kim senga qarshi pul tikishni istamayapti. Musobaqadan keladigan daromad kamaymoqda, shu bois. Mag'lub bo'lishimni xohlayapsanmi? Muammo chiqmaydi deb aytgandim. Urushim olsam, buni chiroyli tarzda bajaraman. Asosiysi hech kimda shubha uyg'otmaslik. Miyangni ishlatyapsan, bu yaxshi. Hayoting shunga bog'liqligida to'g'ri qarorni qabul qila olasan. To'g'ri, bilaman, hammasi aniq bo'lgan. Bu yigitni o'rganib chiqdim. Martin uni bo'laklab tashlaydi. Janubga, qarindoshlaringning uyiga boramiz. Yangi qahvaxona sotib olamiz, kattaroqni. Tailandga ham borishi mumkin. Dastlab yevropaliklar, ularni ortidan esa amerikaliklar mijozimizga aylanadigan aylanadi. Bundan yaxshi rejani o'zi yo'q. Qancha pul tikmoqchisiz? Bu bilan ishing bo'lmasin. Bo'ldi. Dan. Nima qilyapsan?
bugun ko'plab odamlar qahramoni vijdonsizligini bilib olishdi. Ular seni... qahvaxonada kutishyapti. Yo'q. Janoblar, marhamat, kiravering. Xo'sh, yigitlar, ishlarim yaxshimi? Xo'sh. Sen o'tqizding. Nima? Hafta oxirigacha binoni bo'shatib qo'yishing kerak. Bu mulk endilikda to'laligicha janob Rastinyakka tegishli. Marti mag'lub bo'ldim. Buni bilarding. Bilib turib, Valentinni qo'lidan pul olding. La'nat ablah. Qora yo'loq, tilingga erk berma. Jahlimni chiqara ko'rma. Hammangiz qallobsiz. Valentindan hech narsa ololmaysiz. Bunga haqqingiz yo'q. Vijdoningiz bormi o'zi? Sen ham, gumashtalaring ham. Unga tegma. Yetar bas. To'yguningcha qonimni ichding. Sabrim tugadi. Bunga nuqta qo'yaman. Hammasi tugadi. Mahalliy jinoyatchilar tomonidan o'ldirildi. Barchasi o'z ahamiyatini yo'qotdi. Hayotim ham, ish joyim va boshqa jihatlar ham. Ketishga qaror qildim. Biroq Martin va Isabelning umri poyoniga yetmagandi. Sochma o'qning afzalliklarini bilasizmi? U qisqa masofada katta zarar yetkazadi. Ammo nishon olisda bo'lsa, undan naf chiqmaydi. O'qning shikast yetkazish kuchi tufayli Martin hushdan ketdi. Lekin sochma o'qlar hayot uchun muhim bo'lgan a'zolarga tegmadi. Isabelni ham omadi chopdi. Yana nariga dunyoga jo'natgan 45 kalibrli o'q uning tanasini teshib o'tdi. Nima bo'lganda ham u yosh va sog'lom ayol. Martin hech qachon taqvodor bo'lmagan. Ammo changalzorda u yaratganga iltijo qildi. U xudodan Isabelning o'rniga o'zini olib ketishni so'radi. Shundan so'ng ko'ngliga bir narsani tutdi. Agar Isabel jon taslim qilsa, u yovuzlik qirolligiga yo'l oladi. Tirik qolsa, aybdorlarni jazolash uchun ajalga ham qarshi turishga tayyor bo'ladi. O, en yaxshisiga munosib. U yashasin, men o'lay. O'zimiz sabab musibat boshimizga tushadi. Bunday yo'lni o'zimiz tanlaganmiz.
anda kumang kota itu sesama kota today. Qay darajada azobli bo'lmasin, Martin uni hech qachon ko'ra olmasligini tushunardi. Shu paytga qadar barchasi bu darajada aniq bo'lmagandi. U aybdorlarni o'ldirishi shart edi. Aynan shunda hammasi tugaydi. Steiner, Stenyak, Amarillo va Bun. To'rt kishi, biroq Martin uchun bu hayotini ostin-ustun qilgan to'rt sabab edi. J'attends Steiner ce soir. Donc tu vérifies qu'on a une bouteille de cognac non ouverte, d'accord? Men ovozini eshitdim. To'rtta mahluqdan birining ovozini. Unga boqdim. U oq tulporda yelib kelardi. Chavandozning ismi esa ajal edi. Uni ortidan esa do'zax ta'qib qilardi. Steiner va Rastinyakni qidiryapman. Растиньяк ва Штайнер. Ichkiligidan qo'y. Yo'q, unga yaxshirog'idan qo'y. Bilasizmi, Martin qolganlar tushunmagan jihatni anglab yetdi. Yo'qotadigan narsasi bo'lmagan inson mushtlashuvda doimo g'alaba qozonadi. Seni o'ldiraman. Odamlaring aralashsa, ularni ham gumdon qilaman. Bu odam tirik. U Valentayni qahvaxonasiga katta xanjar bilan kirib keldi. Hammani o'ldirdi. Steiner ularda to'poncha, miltiq bor edi. Ammo u qator qurollarni pisand qilmay birma-bir o'ldirdi. Sen o'ldirib ko'mib yuborgan jangchi qayta tirildimi? Uni topib yana bir marta nariga dunyoga jo'nataman. Keling, haqiqatga tik boqaylik. Mubolag'aga o'rin yo'q. Janoblar, jiddiy muammo paydo bo'ldi. Nima qo'rqyapsan, Mishtaner? Qarib qopsan. Aytaylik, tavakkal qilmoqchi emasman. Tahdid solgan har qanday insonni yo'q qilaman. Axir u bizga qarshi tura olmaydi, to'g'rimi? Ularni olib kelishing kerak. Birinchi bo'lib aynan shu masalani hal qilamiz. Pullar seyfimda, vallatda. Men shu yerda qolaman. Bu yerda butun boshli qo'shin bor. Yaxshi qurollangan, qo'rqma. Men albatta uzr so'rayman, lekin hech qayerga bormayman. Bormayman. Bilsanching hamrohlik qiladi. U seni himoya qiladi.
Constantine. Bora qol. Janoblar, ichimlik kelma deysiz. Deyarli bir asrlik. Ajoyib tanlov. Vaziyatimizga muvofiq. U bu yerga kelish darajasida aqldan ozmagan. Aksi bo'lsa, uni o'ldiraman. Shundan so'ng men tushlik bilan mehmon qilaman sizni. Qu'est-ce que tu regardes? On pousse sur la porte. Ham yetadi. Ularni olib ketishimiz mumkin. Qara. Mana qara. Barcha hayotimda necha marta o'limga tayyor bo'lganimni bilasanmi? Lekin hozir juda ham ajali bilan ro'baro' kelish kutayotgan odam bashang kiyinib olishi shart. Bir odam politsiya mahkamasiga kira olmasligi uchun butun boshlik qo'shin to'pladiga. Do'stim, bunga vaqtinchalik g'ovdek munosabatda bo'l. Ketdik. Men haqimda qanday fikrdasan? Martin esini tanigandan buyon kurashib keldi. Inglizlarni portlatgani, vyetnamliklarni ta'qib qilgani yoki pul uchun begona odamlarni kaltaklagani muhim emas. Martin ko'p narsalar uchun jang qildi, ammo hech qachon qasos uchun urushga otlanmagan. Intiqom oddiy va tushunarli edi. U maqsadga har qanday vosita bilan erishishga imkon berardi. Hatto eng shafqatsiz bo'lgan ham. Martin taktika yoki strategiyani yaxshi bilmasdi. Shunga qaramay u asosiy darvoza orqali kirish ahmoqlik deb qaror qildi.
va bu juda aniq qaror edi. O'lim topmaysan. Bu yoqqa, tezda, bu yoqqa. Eshikka qarab ketyapti. Olg'a! Sizlar, olg'a! Marko shu yerda qol. Tayyorlan. Menga qara. Ko'zlarimga boq. Ajalga tek qaramaganman deb o'ylayapsan? Hozir har qancha urinsang ham nigohimda qo'rquvni ko'rmaysan. Bugun senga omad kulib boqdi, ammo bir ikki kundan keyin kuning bitadi.
چونکه من آخسیک من Bunu kutgandım. Hozir vaqti keldi. Senda adovatim yo'q. Rostami? Mahkama meni hayotim. Ular ota-onamni tortib olishdi. Rafiqam. Farzandlarimni ham. Endi hech kimim qolmagan. Senga yordam bera olmayman. Boshing uchun mukofot belgilangan. Ozmuncha emas. Qurolni to'g'rilang, u kelyapti. Ajalni ko'ziga boqmasang, hayotning qadriga yeta olmaysan. Hamma yashirinsin, buyruq berishim bilan o't ochasizlar. Martin. What's watching? Yer, tekshirib kelasan. Qolganlar pana qilishga shay turing. Buyruq bermasam, o't ochmang.
Hammasini o'zim bajarishim kerak. Janob Rostinja, qayoqqa ketyapsiz? Yaramaz Vietnamlikda jang qilyapti. Tezda binoga. Hayotingda umiding bormi? Ha. Ha, marchan rahimdil bo'lib qoldingmi? Unday emas. Xafa bo'lmaganim bu qadar uzoq yashaysan deb o'ylamagandim. Jin ursan. Thank you.
tajovuzlar doim pullar va hokimiyatga intilishadi. Ustidan hamma pulib, an va u bilan birga nufuzidan ham ayrildi. Yolg'iz va yonida mablag'i yo'q bo'lgan Rastinyakni boshqa yevropaliklardan farqi qolmadi. Rastinyak mahalle aholi orasida ko'plab dushmanlarni orttirgandi. Martin Vietnamlik qiz uchun intiqom olayotgani to'g'risidagi mishmishlar esa barchaning hayrihohligiga sabab bo'ldi. Rastinyakning odamlari qochib ketdi. Shu bois uning ustun jihatlari qolmadi. Endilikda bu yakkama-yakka olishuvga aylandi. Uyingdagi hissiyotlarni hech narsa bilan tenglashtirib bo'lmaydi. Buni yaxshi bilsang kerak. Har ikki raqib ringni faqat bir jangchi tark etishini tushunadi. Martin, tan olishim kerak. Sen yutding. Cho'xlamagan. Buni adolona hal qilamizmi? Ismim Jean-Pierre Rastinyak. Turli nomlarga egaman. Ammo ular orasida eng mashhuri bu jallod. Bu xanjar esa aynan shu ismimga mos tushadi. Jallod ismi.
Valentine Uçun. Uzoq vaqt xat yozmaganim uchun kechir. Haqiqatda onangni juda sevganman. Albatta seni ham yaxshi ko'raman deb aytishimni kutayotganingni tushunaman. Seni yaxshi ko'raman. Martin, ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. Hozir yo'lga chiqsak soat 4 da Saigonda bo'lamiz. U yerdan poyezdda aeroportga. Qarabsanki 2 kundan keyin Londondamiz. Qotilliklar uchun sudda javob berasan. Biroq bundan avval meni o'ldirsang kerak, shu bois. Xo'sh. Nima? Qo'l ostimda ishlashni xohlaysanmi? Mahalliy fuqarolardan tezkor guruhni shakllantirish buyurilgan. Tilman, qobiliyating tufayli seni yuksak qadrlayman. Hindi-Xitoy o'zgarmoqda, biz ham zamonga qarab o'zgarishimiz kerak. O har jihatdan qobiliyatli deb bo'lmasdi. Faqatgina qotillik bo'yicha unga hech kim teng kela olmasdi. Endilikda u buni yashirishiga hojat qolmadi. Shu xolos. Afsona aynan shu tariqa yuzaga keldi. Yovvoyi jangchi. Rollarda Scott Adkins, Juju Chan, Marco Zaro, Чун Ли, Владимир Кулич, Чарльз Пейти, Мэтью Марстон, Вайкейт Дэвид.
Film Favori film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Mirzoxid Eshmatov. Dublyajda aktyorlar Muhammadjon Xo'jayev, Hoshim Arslonov va Nargiza Mirzayeva. Rejissyor va ovoz rejissyori